Imho 1 va bu blogdagi barcha fikrlar buyuk yo'l haqida. Great way. Buyuk yo'l bu o'yin. Minglab o'yinlar orasida ajralib turadigan joyi, o'zbek yoshlarining mehnati va ijodi mashaqqatlari natijasida ushbu o'yin dunyoga keldi. 6 oy, 4 ta talaba va buyuk yo'l deb nomlangan milliy o'yin. Hammasi milliy. Ayrim bir joylarda shunday holat yuzaga keladiki, agar qahramon och qolsa, tandirni ko'rib, o'sha yerdan 4 ta somsani olib, qornini to'ydirib, yana keyingi missiyaga yoki keyingi vazifaga o'tishi mumkin deydi. Barcha uylar, maqbaralar, pardalar, barchasi millicha, hattoki qahramon kiyib olgan choponni ko'ring. O'yinda ikkita rejim bor. U bo'yicha birinchisida o'yin dunyosini bemalol sayohat qilishingiz mumkin. U yerda hech qanday yovuzlar sizga tashlanishmaydi. Siz esa aylanib yuraverasiz. Ikkinchisida esa jang qilishga to'g'ri keladi. Sizda qilich, kamon va bundan tashqari o'zbekchasiga musht bor. Bu bilan siz devlarni yoki dushmanlarni jazolashingiz mumkin. O'yindagi barcha ketma-ketliklar juda sodda qilib ishlangan, ya'ni oddiy foydalanuvchi ham qanday qilib hujum qilish, qanday qilib himoya qilish, qanday qilib sakrash va harakatlanishni eplay olishadi. Ushbu o'yinni 6 oy ichida 4 ta dasturchi talaba yaratganini ham unutmang. Sababi Ubisoft kompaniyasida 300-500 ta odam bitta o'yin yaratish uchun o'tirishadi, mehnat qilishadi. Bizda esa 4 ta talaba mana shu demo versiya bosqichiga olib kelishdi. O'ylab ko'ring, agar ular rag'batlantirilsa, qanday to'liq versiyani biz ko'rishimiz mumkin. Shaxsiy fikrim bo'yicha ushbu o'yinning demo versiyasi juda ham chiroyli, juda ham ajoyib va ko'plab yangiliklarga boy. Shu sababli ushbu o'yinning to'liq versiyasini shaxsan o'zim ham orzu qilib kutaman va mana shu ijodkorlarga, mana shu dasturchilarga omad tilab qolaman. GameDay jamoasi menimcha bu o'yin bilan to'xtab qolishmaydi. Agar rag'batlantirib ularga imkoniyatlar yaratilsa, biz ulardan ketma-ket ajoyib dunyo darajasidagi o'yinlarni kutib qolsak bo'ladi. Ha, aytgancha, ularning Ravon Racing deb nomlangan o'yinini ham men o'ynab ko'rganman. Afsuski, butun ommaga taqdim etilmagan, sababi imkoniyatlar cheklanganligi edi. Lekin Yunusobod ko'chalarida Spark avtomobilida haydab yurganlarim hali ham esimda. Siz hozirgi fikrlardan keyin agar o'yinni o'ynab ko'rmoqchi bo'lsangiz, quyidagi linkga bosib o'yinni ko'chirib olishingiz va uni o'ynab ko'rishingiz mumkin. Siz kitob o'qish uchun planshet yoki kitob qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Men uchun shaxsan kitob qulayroq. Ushbu videoni ko'rib bo'lib, buyuk yo'l haqidagi imho ko'rsatuvini share qiling va albatta ushbu share qilganingizda buyuk yo'l hashtagidan foydalaning va mana bu kitobga ega bo'ling. Bu kitob la'nati maxluq deb nomlanib, dunyo adabiyoti durdonalaridan biri bo'lib, bu yerda siz Agatha Christie, Jack Ritchie, Jim Thompson kabi buyuk yozuvchilarning hikoyalarini o'qishingiz mumkin. Birinchi milliy o'yinimiz Buyuk yo'l ajoyib o'yin, uning mualliflariga omad va men ananaviy kitobni yaxshi ko'raman. Imho.